Bu vahşilik Zelenskiy Mariupolda radon vayron qilinganiga munosabat bildirdi. Assalomu alaykum. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy rus harbiylari Mariupoldagi tug'ruq kompleksiga artilleriyadan zarba berganini vahshiylik deb atadi. Bu haqda u o'zining Telegram sahifasida yozgan. Mariupol Rossiya qo'shinlarining tug'ruqxonaga to'g'ridan-to'g'ri hujumi. Vayronalar ostidagi odamlar, bolalar vayronalar ostida. Bu vahshiylik degan prezident Zelenskiy dunyo terrorga e'tibor bermay qachongacha sherik bo'lib qoladi deya savol bergan. Osmonni zudlik bilan yoping. Darhol qotillikni bas qiling. Sizda kuch bor, lekin odamiyligingizni yo'qotayotganga o'xshaysiz degan u g'arb davlatlariga yuzlanib. Eslatib o'tamiz. 9-mart kuni rus askarlari Mariupoldagi tug'ruqxonaga, shuningdek, bolalar shifoxonasiga ham havo hujumi uyushtirgan edi. Binolar butunlay vayron qilingan. Ko'plab jarohatlanganlar va qurbonlar bor.